O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev. Tantanalarning boshlanishi oldidan men sizlarning kayfiyatlaringizni ko'rmoqchiman. Yoqayaptimi yo'qmi sizlarga? Qisqa muddatda shunday ulug'vor majmuani barpo etgan loyihachi, quruvchi, me'mor va muhandislarga, barcha chet ellik mutaxassislarga, bu ezgu ishga hissa qo'shgan insonlarga shukr minnatdorchilik bildiraman. Poytaxtimiz husniga uzukka ko'z qo'ygandek yarashib turgan Humo Arena sport saroyi bilan butun xalqimizni chin qalbimdan tabriklayman.